Güzel uşa, güzellik uşa kiçiyem. Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar, sizlar bilan yana men Doston Shuxratovich, sizlar bilan mana shu video rolik orqali ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandman. Lekin afsuski, men sizlarga yana bitta ayanchli holatni O'zbekistonni sharmanda qilishi mumkin bo'lgan holatni ko'rsatmoqchiman. Bu narsalarni o'zi ko'rsatishdan maqsad videoni nomini ablushkasini bildinglar, nima haqdaligini? Mana shu shifokorlar haqida. Yana mana shu haftaning ichida ikkinchi marta shifokorlar haqida. O'tgan safar shifokorlarni pora olayotganligini ko'rsatgan bo'lsak, bu safargi videoyimizda ularni alkogol, ya'ni spirtli ichimliklar iste'mol qilayotganliklari haqida so'z boradi. Mana shunaqa medsestralar, shifokorlar, vrachlar haqida. Mana shu narsani ichib olib, operatsiyaga kiradigan, ukol qiladigan kasallarga qaraydigan hayoti qaysidir ma'noda saqlab qolishi mumkin bo'lgan hayotini, hayoti qo'lida turgan odamlarni shaytonni siyligini ichib qopol qilib aytganda qo'llari qaltirab shpritslarni odamni mana shu tomiriga, jon tomiriga tiqayotgan holatini tasavvur qilinglar. Ichgan holda. Ana keyin kommentariyaga marhamat yozishingiz mumkin. Men sizlarni so'kishga provokatsiya qilmoqchi emasman, bu narsadan yiroqman, lekin o'zingizlarni samimiy tilaklaringizni yozib qoldirishinglar va birinchi bo'lib xayolingizga nima kelgan bo'lsa, o'shani qog'ozga o'rab, so'kinmasdan yozib qoldiringlar. Albatta bilamanki, bu narsada hozir ko'pchiligiga so'kinishiga sabab bo'ladigan holat. Demak, marhamat videoni tomosha qilinglar. Obязательно, yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, videoni kerakli tashkilotlarga ko'rish uchun ulashishni unutmanglar. Kommentariyada fikrlaringizni kutib qolaman va men ham kommentariyada bo'laman. Salomat bo'linglar, videoni oxirigacha ko'rish esingizdan chiqmasin. Yaxshi videolarda, yaxshi kunlarda ko'rishish hammamizga nasib qilsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Маска, пожалуйста, найди. Мы сегодня как нюлипер. Нурка? Мара уже гузалик кичият. Намаз тарап қыласын, юлып кетеді. G'ayratni bir qasrim pishirib aytganmabsan da bugun. Men go'sh qovurib aytganim da bu. To'g'ri, bir qasrni o'g'lamiz. Ay, go'zal o'sha go'zallik o'sha qiychiyapti.